Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Abdikrom Uz kanalining ashaddiy obunachilari va bizni kanalimizga yangi mehmonlar. Akalar, xudo xolasa kanalimiz yangi. Mana shunday ko'chat, parodali va arzon joyidan olaman degan, оптом joyidan, ishonchli joyidan olaman degan aka-ukalarimiz kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xolasa o'zimizni kanal, o'zimizni mini ferma akalar, xudo xolasa Narnavolani yo'lida qilib beramiz. Yaxshi ko'chat buqachalarimiz kelgan ekan. Buni to'liq ma'lumotini Og'abek ukamizdan olib berishga harakat qilamiz. Bugungi sanamiz akalar 2026-yil 25 mart hafta kuniga chorshanba kuni olib borilyapti aka videomiz. Xudo xolasa mana bunday emga tayyorlaridan olaman degan akalarimiz, ko'chatlardan olaman degan odam har qanday turidan bor akalar, qo'rada ham mollarimiz va kelaverasizlar. Xudo xolasa ishlaring bitadi akalar. Bu yog'ida mana Og'abek ukamiz o'zlari. Assalomu alaykum Abdikrom aka. Og'abek, Kelyapsizmi aka? yaxshimisiz uka? Charchamayapsizmi? Salomatlik Aka, yaxshimi? mollarni olib kelib oldik. Rahmat Aha. aka. Xudo xolasa bugun необычный video bo'ladi. Sizni kanalingizda sizni obunachilaringiz uchun narx Abdikrom uzni obunachilari uchun Abdikrom uzdan chiqyapmiz deganlarga o'ta qulay narxlarda bo'ladi aka. kanal yangi, obuna bo'lib turasizlar akalar. Obuna Xudo xolasa bo'lib, uka, like bosib, komment bugunga nechta yozgan mol bor? Bugun aka 40 ta atrofida molimiz bor. Ichkarida ham bor, hozir bu yerda bir 20 ta 25 ta atrofida mol bor aka. Bo'ldi uka, qaysi tarafdan ketamiz? Aka, mana shu kattalardan boshlaymiz. Bo'ldi uka, yemog'i ichmog'i bir qator tanishtirib o'tib ketavering. Yemoq ichmoq aka somondan sinovdan o'tdi. 3 kun garantiyasiga beramiz yemoq ichmog'iga, havodan yuqadigan kasalliklarga javob berolmaymiz. Issiq jon Allohniki aka. Bo'ldi, Mana gap. ko'rsatib boraveramiz. Aha, Bu birinchisi. birinchisi aka mana. Akalar, mollarni udorlari kelibdi o'zi ham. Bu ikkinchisi aka. Aha, Bu uchinchisi. aha. Bu to'rtinchisi mana o'g'lar aka, российский. Bu 5 mana. 6. Bu 7 aka. Yettinchisi ham o'ta pachka mollar ekan akalar, xudo xolasa. Sakkizinchisini ham bitta Sakkizinchisi. ko'rsataveramiz aka. Mana 9, To'qqizinchisi. Hop, 10, 10-inchisi. 12, и 11. Ha, 12. 13, 14. 14 aka bir partiya. 14 bosh akalar, mana men bir qurmonlarni yana tag'in ko'rsatib qo'yaman akalar. Xudo xolasa zo'rlaridan kelgan akalar, yangi partiya kelganda obunachilar sizlar uchun boshqa tarmoqlarga chiqarmasdan oldin sizlarga ko'rsatib boramiz. Kanalimizga obuna bo'lib, kanalni yo'qotib qo'ymaslik uchun har doimgidek o'sha qo'ng'iroqchani bosib, подписаться qo'ng'iroqcha bo'lib chiqib turadi ko'pchilikda. Xudo xolasa obuna bo'lib qo'yasizlar akalar. Xudo Uka? xohlasa har kuni video qo'yishga harakat qilamiz. Bo'ldi. Aka. Bo'ylari Abdikrom qanchadan uzdan beramiz? Bo'ylari aka 1 metr плюс минус. Minus yo'q, 1 metr плюс aka. 1.5 gacha. 1 metrdan 1.5 gacha aka. Bo'ldi uka, narxini ayting. Yengil qilib bering ammo. Aka 15,5 yo'q narx aka. Aha. 15 3 demayman. 15 million so'mdan aka hammasini olgan odam telefon qiladi o'tadi aka. Yo'q, uka, biz оптом chi degan nomimiz bor. O'zimizni kanal, yengil qo'ying. Bo'ldi. 14 million 800 ming so'mdan aka. Uka, Hammasini 14,5 million so'mdan qo'yamiz, Oling. qarang. Telefon qilishadi. Uka, o'tib berasiz-a? O'tib beramiz aka. Abdikrom kanalidan desa o'tib beramiz. Bo'ldi. Bor bor aka. Akalar, xudo xolasa mana aytilgan gap, chegirma, bonus hamma narsasi bo'ladi. Aloqaga chiqaverasizlar, mana ko'chatchalarimizda nechta kerak bo'lsa qilib beramiz. Xudo xolasa uka, keyingisiga nechta? Mana ikkitani qo'yib beramizmi? Ikkitani qo'yib beramiz. Haqiqiy ko'chat. Ko'chatni zo'rini ishqibozini olaman degan. Degan akalarimiz mana. Bo'ldi, Bo'ldi, bo'ldi. aka, jentra mana. Xudo xolasa mana bir ko'rsatib qo'yaman mollarni. Oldi oyoqlaridan ham hamma yerdan ko'rsatib qo'yamiz obunachilar. Xo'p, uka, ikkovini. Aka, Ko'chat molni- ishqibozini. Ko'chat ishqibozi u bu deysiz. Molni ming maqtaganingiz bilan otam bo'lib qolmaydi, boshqa ham bo'lib qo'yadi. Bo'ldi, Bundan uka. narxni aytish kerak, sotish kerak aka. Bo'ldi, gapir. 14 demayman. Hop. 13 7 dan bersa olib ketaversin ikkita. Aka, Yetkazib uka, beraman, olib menga ketasiz. qarab tur. O'zbekiston bo'ylab pastga qilib berasan mana shu ikkovini ham, hanib tur. Ikkovini uka bir joydan odamga 27 million so'm qo'yib ber. Bomba bo'lsa, bomba bo'lsin birinchi video. Oy. Baravar aka, bo'ldi. Obunachilar, mana biz barakasini qilyapmiz. Yana savdo sunnati bo'ladi, bexair ish bo'lmaydi. Telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Og'abek ukamiz Telefon yo'lga qiladi. yuradigan mirosali bola. Abdikram uzdan chiqyapman deyishsa, uka O'sha bonusini gapni ichisidan chiqmadi. Ha. Abdikrom kanalidan chiqyapmiz. Og'abek ukam desa, bo'ldi. Ishlarni bitirib 200 mingdan berasiz. 500 minggacha aka. Bo'ldi, Shunda uka, o'tadi. gap so'z yo'q. Bu kattalar ekan navbat. Aka, kattalarni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Bo'ldi, bular o'zi varaqlashni shart emas ekan. Orasi ochiq Birinchisi bellanibdi. mana shved. Aha. Ikkinchisiga mana. Targ'il-a? Hop, uchinchisi. To'rt mana iston. Aha. Ha, beshinchisi aka. Mollarning ko'chati, sifat holati, sog'lik salomatlik akalar, xudo xolasa zo'r holatda turibdi, ideal. Bir martadan laykni bosib, obuna bo'lib turasizlar akalar. Shuncha mehnatga. Uka, bo'ylari 1.5 dan. Bo'ylari Narxini 15 aytasiz. tanga. Narxini baland aytmaysiz, yengil ayting Narx uka. aka mana shu aksiyada bugun. Yo'q, rostdan. Nechi pul? 14 danmi? 14 demang aka ular. Odam 13,5 dan telefon qiladi, yana o'tib beraman. 13,5 dan. Hmm. Bo'ldi uka. Tortishmadim mana shularga. 13,5 Barakasini dan bersin. telefon qilasiz, yana o'tamiz aka. O'tmagan nomar. Bo'ldi uka, yana tan ichkarida mollarimiz bor ha. Mollarimiz bor. Obunachilar, bular soni 10 11 dona, bo'ylari 90 dan 95 santimetrgacha. Telefon qilasa, bular ham bir qator syomkasini ko'rsatib beramiz. 11 milliondan 12 million so'mgacha bor. Aka. Optim savdoga 11,5 million so'mdan chiqarib beramiz hammasini. Zakaz qilsa ham olib kelib beraveramiz molni. 50 ta 60 ta olaman, zakaz qilsa ham olib kelib beraveramiz. Bo'ldi uka, xudo xolasa akalar, ukalar, opa singil, yori birodarlar, xudo xolasa videomizga yakun yasaymiz. Shu joygacha ko'rgan obunachilarimiz otasiga rahmat. Xudo xolasa kanalimizga obuna bo'lib kuzatib turasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.